Misrda qorilar ko'p. Misrda bolalar 10 yoshga yetmasdan murattab qori bo'lar ekan. Qur'onni to'liq yodlar ekan. Hofizi Qur'on bo'lar ekan, azizlar. Nima uchun? Chunki Misrda kelinlar homilador bo'lishligi bilan oila boshlig'i aytar ekan: "Kelinni barcha mehnatlardan bugundan boshlab ozodsiz. Sizni bitta vazifangiz bor. U ham bo'lsa faqat Qur'on o'qiysiz" deydi ekan. Bizga qori nevara kerak. Qur'on o'qiysiz deydi ekan va qulog'ida naushnik bilan Qur'on eshitadi, faqat boshqa narsa eshitmaydi. 9 oyning ichida kamida 30 marta, 40 marta Qur'onni xatm qilar ekan kelin. Bo'lmasam 100 marta, 200 marta xatm qiladi. Ana o'sha bolalar tug'ilibla qori bo'ladi tezda. Nima uchun? Qur'on ularga notanish emas. Onasini qornida 9 oy Qur'onni birga o'qigan, birga eshitgan, birga takrorlagan. Homilador ayollar nimani ko'rsa, bolasi ham shuni ko'radi. Nimani eshitsa, shuni eshitadi. Nimani o'qisa, bola ham shuni o'qiydi. U 9 oy ichida bolani yurak yuragiga, qon qoniga Qur'on singib ketadi, azizlar. Ana shuning uchun ularni bolalar tezda qori bo'ladi. Biznikilarchi, biznikilar homilador bo'ladi, bolasi tug'ilibla hali ota onasini ham tanimasdan turib Esmeraldani taniydi. Hurrem Sultonni taniydi. Turk serialidagi qahramonlarni taniydi. Nima uchun? Bu kelin homilador bo'lgandan boshlab televizor tagidan chiqmagan. Faqat serial ko'rgan. Faqat serial ko'rgan. U bolasiga tanitib yubordi bularni. Hammadan.